Assalomu alaykum. Men Hasan Jahongir, Target xususiy maktabini bitiruvchisiman. Men bu maktabni 10-11 sinfini bitirib, hozirda Cambridge xalqaro universitetining talabasiga aylandim. Buning uchun menga kattadan-katta yordam bergan o'zim o'qituvchim Zokirjon Komoljonovga kattadan-katta rahmatimni aytaman. Shuning bilan birgalikda Target brendi asoschisi Begzod Jalilovga ham shaxsan minnatdorchiligimni bildiraman. Chunki men bu insonga qanaqa to'g'ri maqsad qo'yib, unga qanaqa to'g'ri erishishni o'rgandim. Chunki men IT sohasiga qiziqqanim uchun shu maktabni tanlaganman. Bu maktabda tajribali o'qituvchilar bizga dars berishadi. Targetda eng katta ustunliklardan biri bu ingliz tili deb bilaman. Chunki ingliz tili fanlari juda tajribali o'qituvchilar tomonidan bizga o'tilgandi. Ikkinchi katta ustunligi bu IT darslari borligi va xonalarni to'liq kompyuterlashtirilganligi. Uchinchi ustunligi bu Target xususiy maktabining kutubxonasi borligidir. Chunki biz qanday kitob kerak bo'lsa ham u yerdan topishimiz mumkin. Va meni bu darajaga yetishimga yordam bergan Target jamoasiga o'zimni chuqur minnatdorchiligimni bildirib qolaman.